Sportni rivojlantirish vazirligi, viloyat sportni rivojlantirish bosh boshqarmasi, viloyat universal jang federatsiyasi tomonidan professional sportchilar o'rtasida o'tkaziladigan ochiq chempionatga xush kelibsiz! Bugun bemalol aytishimiz mumkinki, sportning yurtimizda, jannat makon O'zbekistonimizda sportning ko'plab turlari bo'yicha bizning azamat chempionlarimiz eng rivojlangan mamlakatlarda davlatimiz bayrog'ini baland ko'taradi. Mana shunday mantiqlarimiz yangramoqda. Bu esa biz uchun o'ylaymizki, bugungi musobaqadan mana shunday dunyo chempionlari, jahon chempionlari chiqishiga umid qilaman. Aysar, endi mana shu ochiq chempionatda ochilish uchun so'z Toshkent viloyati universal jang federatsiyasi rahbari Sultonov Doniyorbekka taqdim qilamiz. Marhamat. Thank you.
Olimpiyatlar demek ki vakti o'tkazmasdan sizler zevkinmanmasligingiz için albatta spor musobaqasini boshlaymiz. Bugün ringda bo'lib o'tadigan barcha musobaqalarni jangdan oliy toifaga referilar Shermatov Abdufattoh aka, Umarboyev Fahrona akalar olib boshladi. Hozir esa birinchi jangga men sahnaga taklif qilaman, ya'ni Mirbek Umarboyev Fahrona va birinchi sportchilarimiz juftlikka oldindan 45 kg vazn toifasi Sardorbek Diyor sport klubi a'zosi Doniyor Abdujabborov. Qarsaklar davomli bo'lsin. Ajoyib musiqa sadosi ostida Doniyor Abdujabborov ringga ko'tarilyaptilar. Uning raqibi Begobod shahar sportchisi, universal jang sporti bo'yicha 3 karra O'zbekiston chempioni Doniyor Rodiljonov qarsaklar bilan sportchilarimizga omadlar tilab qolamiz. استرد المظالم حتى الأراضي رسام رسول أهل العزائم القول قول الصغارم كي تسترد المظالم حتى الأراضي رسام رسول أهل العزائم ما دنسوني حمانا لو طوقته الضراغم حزالة البغي صالت فأين بس سويت لك يا رب ريفك ورطيك Bakhash kamaptu. Refi, qonun qoydan tushuntirib qo'ying. Aytib o'smirlarga jang vaqti 2 daqiqadan 3 raund. Thank you.
شايف لهم سمير شوفي اتفضلي قلت لي كده Üçüncü round.